Ferrari sotildi, hurmatli obunachilarimiz. Ketdi, Samarqandga ketdi. Yuklayjakmiz hozir. Yumalabina. Ketdi bu obunachilarim. Xayrli bo'lsin ilohim. 1000 dollarga sotildi. Olti yillik umri ketdi og'am. 6 yil. 6 yil so'ng taxladilar, endi 1000 dollarga Samarqandga ketib qoldi. Hozir yuklash jarayonini. Yuklash jarayoni bu tutdi, haydab kirib bilmadilar, endi imonlab kirjaklar. Na bir Ferrari jonivor ketdi yana. Amallab kirdilar arkasini. Keyin ekan buni ham yuklash. Tursam bo'ymi? Ha, ketdi, eldini ko'tarali eldini. Ha. Eldi deb tutdi lekin. Yukladik og'alar. Ketdi endi bu. Xudo xohlasa Samarqandda. Samarqand ko'chalarida ko'raverasizlar endi. Arkasi tegmadi. Ay, sal boradan atamiz bu yoqda. Kerakmidi? Tegmadi. Orqa bilan eldini qo'ying, mana bola yurmasin. Bolangiz bu qo'yadi bang. Yaxshi ko'radi buni. 6 yillik umringiz. Aniq, aniq. Sevaman buni, sevaman. Nishab berib bu bolangizni. Nishab yeyapti. Majburlikdan. Boshqa bola tug'diramiz endi. Ferrari'mizni yine Samarqandda berib beryapmiz. 6 yil mehnatimiz ketdi, mehnatimizga rozimiz. Shu Samarqandlik ukalarimiz yaxshi kunlara, to'ylara minsin. Hazatib, ozgina ishlar bor, o'zimiz qilamiz deb turibdilar, xudo xohlasa. Gap yo'q. Hamma shu mashinada qatnashgan, bunda yana ukamiz turibdi, bom qatnashgan. Hammaga rahmat. Yaxshi ko'raman buni men, yaxshi ko'raman. Sevaman. Tuzata, men sizga do'stlar bo'lsa, buni birinchi reklama qo'yishdan oldin aytib edim, kim olishini. Samarqandli bratlar oladi bunda. Samarqandli osh. Birinchi shular oladi deb aytib edim. Samarqandli bratlar respekt. Gap yo'q. Zo'r, gap yo'q og'alar. Xayrli bo'lsin. Easy Line Bugatti bo'lsin. To'g'rimi og'a? Birgalikda. Ha. Olma meni olma YouTube'da. Ketdilar. Joy. Ha. Asa Farruxoy. Asa xo'shlashdingizmi og'a? Ha, xo'shlashdim. Gap so'zingiz bormi obunachilarimizga? Yana yerinden davom ettiramiz. Hisob, hisob. Yana bo'ladimi davomi? Xudo xohlasa. Xudo xohlasa og'a. Hayot, hayot go'zal. Hisob. Xafachilik yo'qmi? Hisob. Asa Farruxoy. Ketdi og'alar. Asa hammaga katta rahmat podpiska uchun, likelar uchun, podpiska uchun. Sog' bo'ling, boy bo'ling, hech qachon kasal bo'lmanglar. Samarqand ko'chalarida ko'raverasizlar endi Ferrari'ni. Bitta like.